Eğer icat sevgiden kese, o daimi hit. Lekin to'laqonlik uyg'otadi degani, bu to'laqonlik bu jannat ongi kursin. Ham super natijalik, ham juda tez bo'ladi natija. Karma kurash ongi. Ha? Karma qul ongi. Karma inson ongi. Alam orqali, g'azab orqali, nafrat orqali ayt bo'laniyam jonim man. Bismillah faqat buni. Kim sevgidan bo'lgan narsani xohlasang ol, xohlamasang omin deya olasanmi? Deya olmaysan. U chaqnab turadi. Biz aslida boshqa tilda bir-birimizdan yordam so'rayotgan bo'lamiz. 12 ta yangi proyekt tayyorlaganmiz. Bu Qalbga yo'l 2, ikkinchi qismi, ya'ni Qalbga yo'l qolganlar sir. Bu eng shoshulilardan. İşte yani bolaligizdagi qurgan quvonch, o'sha baxt, o'sha sevgi. Hammaga shuni tilab qolaman, rahmat. Javoblaringiz judayam chuqur bo'ldi. Har birini his qildim. Keyingi savolim shundan iborat. Bizga judayam ko'p savollar keladi tinglovchilarimizdan, kuzatuvchilarimizdan. Yana jannat ongiga o'xshash kurs bo'ladi. Men aynan transformatsion ong bilan bog'liq kurs bo'ladim hamma uchun. Yana ko'pchilik yozishadi bizga aynan shu jannatongi kursini audio yozuv orqali eshitish juda ham noqulay. Biz doimo onlayn bo'lishini xohlaymiz, Safira bilan onlayn muloqot qilishni xohlaymiz. Deb aytishadi. Shunga siz o'zingiz nima deya olasiz? Jannat ongi kursi juda yuqori o'lchamli kurs. U kurs butunlay insonni inson ongidan butunlay tark ettirib, planetarni ongidan tark ettirib, kosmik ongga ulab va yaratuvchi ongiga to'g'ri yo'naltirib beradi. Kirib boradi. U kurs vaqtsiz masofasizlikda o'tilganda, ya'ni unga vaqt masofa kelmas, ya'ni bu o'tmishda o'tgan kurs degan tushuncha yo'q u kursga oid emas, aynan shu kursimizga umuman va hozirgi o'tilayotgan hamma kurslarimizga. Shuning uchun jannat ongini eshitilayotganda muloqot nimadir yetishmasligi mumkin, tushunaman, lekin o'zlari uchun bilib olishlari kerak, shu bu vobshe oid emas-da unga. Ya'ni ular jannat ongini o'qiyotgan paytda, o'sha paytda men dars o'tayotgan paytimga tushib qolishadi, o'sha o'lchamga tushib qoladi avtomatik ravishda. Живой дарс алатган билан бир бўлади. Ҳозирги ўтилаётган курсларимиз, бизда мана ҳозир бестселлер курсларимиз, биринчиси Жаннат онги, икинчиси бу медицина, да, янги он медицинаси, учинчиси бойлик коди, ген богатства, да, бойлик богатства, код богатства, ҳам бойлик коди, кейин ёшлик go'zallik geni. Yoshlik go'zallik geni, abadiylik geni, то есть ген молодости. Вот, бу ҳаммаси бестселлер курслар. Вот, булар ҳаммаси юқори онга қаратилган ва платформаларни тарк этилишга қаратилган курслар. Яъни, жуда катта меҳнатсиз, фақат эшитиб қайтарганни ўзида ўтиб кетадиган курслар. Эшитиб-эшитиб қайтариб-қайтариб ўтиб кетадиган курслар. Bular hammasi yuqori onga qaratilgan. Bular hammasi meni o'zimni chastotam qancha yuqoriga chiqayotgan bo'lsa, vibratsiyalarim, ong to'lqinlarim, ya'ni o'sha asosida berilgan kurslar. O'tishning uchun aynan jannat ongi boshqatdan o'tilmaydi. Lekin jannat ongida o'qigan bo'lsa bo'lmasa, bundan keyingi ixtiyoriy kursimizda o'qiy olishadi. Uni farqi yo'q, bog'liqlik joyi yo'q. Ya'ni hozir siz javobingizdan shuni his qilish mumkin. Bu kurslardan keyin, initsiatsiya olgandan keyin o'sha natijalar avtomatik tarzda sodir bo'lishni boshlaydi. Biza oldindagi moddiy dunyodan modullarni ishlab chiqib, oldin seminar treninglarda baribirga ham biza 40 kun qanaqadir praktikalarni qilishimiz muhim bo'lardi. Juda ham yozishimiz, chizishimiz, shularni qilish katta ahamiyatga ega emas bo'lib qoladi, to'g'rimi? O'sha energetik tarzda biz o'tiramiz shu jarayonlarimizda. Butunlay. Вот. Ya'ni yoshlik genini o'zida-da yoshlikka kelish uchun, yoshlik ongiga kelish uchun ya'ni ko'p narsani tark etishing kerakda. Ko'p narsadan butunlay qutulishing kerak. Bular hammasi uyg'onishga bog'liq. Ya'ni bular har bir kursimiz uyg'otadi. Lekin to'laqonlik uyg'otadi degani, bu to'laqonlik bu jannat ongi kursi. Lekin u juda og'ir kurs.
Ya'ni ovatgan odamda butunlay to'laqonlik anaqasi bo'lishi kerak. Nima dedi? Javobgarlik. Javobgarligi bo'lishi kerak. Ha. Yani retritlaringiz haqida ham so'ramoqchi edim. Kelgusi bo'ladigan retritlaringiz faqatgina ma'lum bir kurslarimiz ishtirokchilari uchun bo'ladimi yoki barcha uchun ham uchrashuvlar Barcha uchun retritlar endi o'tkazasiz? qilmaymiz hech qachon, manimcha. Menga qizig'i yo'q bo'lib qolganda buni. U savollar, u jarayonlar qiziqmas. Faqat ma'lum bir kurslarimiz ishtirokchilari bilan qiziq. Потому что oldin boshqacha ishlanardi. U işte, ya'ni meditatsiyalarda meditatsiya berib, hammani ongini olib chiqib ketaverardik. Hozir meditatsiya bermaymiz, initsiatsiya beramiz. Initsiatsiyalar ya'ni bag'ishlovlarda, ya'ni yoki nima dedim, boya fotiha degandek-da. Ya'ni energiya berdi-da, bo'ldi. Sen endi mana masalan qandoq nikoh o'qitilinadi. Ma'lum bir sura, ma'lum bir nimalardir o'qiladi-da, o'sha senga energiya beriladi, bo'ldi. Shundan keyin o'sha minutdan keyin sen nikohlisan. To'g'ri? Xuddi shunaqa. Initsiatsiyani kuchi shunaqaki, uni bir kunda 5-ta 6-ta initsiatsiya qilib bo'lmaydi. Haftasiga 2 marta olinadi yangi initsiatsiyadan. Shuning uchun retritlar mavjud qilol ilojisi yo'q. Lekin kursni bitirganlarga korreksionный retritda mavzu orqali keyin ma'lum bir paytda initsiatsiya berib qila olamiz. Shuning uchun bundan keyin faqat shunaqa bo'ladi, tematический bo'ladi-da retritlarimiz hammasi. Вот. Katta foyda bera olmaymiz unda. Oldin retritlarda juda katta foyda berardik. Noldan kelsa ham retritda shundoq olib chiqib yetkazib berardik kerakli darajaga. Вот, hozir faqat kursdek qilib bera olamiz buni. Lekin kurslarimiz juda mo'shnay. Eshitayotgan odamlar aytishyapti, umuman xabari yo'q odam, yaqinda shunaqa odzif oldim. Umuman xabari yo'q odam viloyatdan, Qashqadaryo, bu vodiymi, viloyatmi? Shu, Viloyat. viloyati, Qarshi Viloyat. viloyati, Viloyat. ha. O'sha yerdan, ha, qishloqdan umuman xabari yo'q, ya'ni eshitib yurmagan. Shu bir ikki marta eshitganda, mana birinchi kungi darsimizda eshitgan, yoshligini ikkinchi kunda eshitgan, уже bir nimalar ko'tarilib, bir nima janjallar, hamma narsalar bo'lib ketadigan zo'rg'a o'xshab qolganda, shu darajada tark etish anaqasi intensivnost Tezlashib kuchi ketadi. tezlashib ketyapti hozir bir ikkita darsda yetarli. Ya'ni hozir masalan agar kurslarimiz haqida gapirib bermoqchimanda ozgina, hozirgi kurslarimiz hammasi juda tez natija beradigan. Oldingi kurslarimizga masalan 40 kun qattiq ish kerak edi. Chunki ular trening, bilimlar asosida bilim olishing kerak edi. Hozir bag'ishlov initsiatsiya asosida va man juda yuqori o'lchamdaman. Ya'ni o'zimni ishim natijasida. Вот, juda yuqori sivilizatsiyalardan kelgani uchun, ya'ni juda yuqori sistemalardan kelgani uchun bu bilimlar, ya'ni nur o'lchamlaridan, shartsiz sevgi o'lchamlaridan, bu juda yuqori o'lchamlar. Juda tez ishlaydi. Juda tez transformatsiya bo'ladi. Masalan, yoshligida bizga yetishyapti, ajinim ketdi, u ketdi, bu ketdi, mana bu yillik kasalligim ketdi. То есть, mana shunaqa narsalarda. То есть, juda katta natija tez bo'ladi. Lekin bir xil aytishadi, mana men sizni boylik kodi kursingizni bitirdim, menda bo'lmadi natija. Da, masalan, 100 ta odam bitirgan bo'lsa, bittada bo'lmayapti. Men сразу so'rayman, necha marta eshitding kuniga? Necha marta qaytarding? Ular eshitolmagan bo'ladi, yo qaytarilmagan, yo ish sababli, farzand sababli-da. Lekin o'sha kursdagi instruksiya bo'yicha bajarganlarda buni unaqa kutib o'tirishmayapti-da. 3 kunda, 5 kunda pul potoklar ochilib, to'g'irlanib ketyapti. Qarzdan chiqolmayotganlar, butun qarz ongiga kirib ketganlarda, qarz olib yashashga o'rganib qolganlar. Haqiqatdan ham xuddi shunaqangi tezlashib ketyapti. Men o'zim ham shu insonlar bilan muloqot qilib, ularni korreksiya qilib shuni juda ham ko'p kuzataman. Ular o'zligicha ham aytishadi. Shunaqangi tezlashib ketdi. Xuddi bir 10 yillik voqealar, 10 yillik vaziyatlar bir haftada o'tib ketgandek. Shunaqa bo'ladi. Hozir bu eski narsalar уже ishlamayapti. Mana man aytganman-ku, bitta uchrashuvda aytganman-da, treninglar ishlamaydi endi. Seminarlar, bular ish bermaydi. Ular ishlaydi. Ular uyg'otmaydi deganman.
Yani uyg'otish gap kimin? Lekin oldin olib kelardi uyg'otish. Ma'lum bir o'lchamda uyg'onaverardik-da baribir. Hozir trening, seminarlar bilan yurgan odam uyg'onolmayapti. Uyg'onolmaydi. Lekin nimalardir o'zgaradi baribir. Sog'lig'i o'zgaradi, ko'rinishi o'zgaradi. Qanaqa munosabatda qaysidir darajada bu o'zgarish bo'ladi, lekin uyg'onish bo'lmaydi. Tark Butunlay etilmiş tark bu. etilinishi bo'lmaydi. O'sha muammo o'lchami. Понимаете, да? Вот. Поэтому yo'q, ular hammasi ishlaydi. No, hozirgi berilayotgan kurslarimiz butunlay tark etilishga qaratilgan. Shuning uchun kurslarimiz ham qiyin, ham super natijali, ham juda tez bo'ladi natija. Eng asosiysi shu javobgarlikni olib, kursdan Qiyinchiligi borda shuning uchun javobgarlik olishlar kerak ham. ответственность. Mana masalan, boylik kodi kursimiz nima haqida? Umuman boylik haqida masalan ahamiyat bergan misiz? Вообще boylik haqidamiz. Ko'playchi, shu kursingizdan keyin pul kelmay qoldimi unga? Ha, kelmay qoladi boshida, to'g'ri. Boshida. Ozgina. Lekin eshitishda davom etaverasiz-ku. Oldin pulsizlik bo'ladi ozgina. Tark etasiz. No, bajargan saringiz bir haftaga ham cho'zilmaydida. Вот, no, asl pul keladi. Asl boylik keladi. Uch o'lchamdagi жадность ongida, qizg'anchiqlik ongida, xasislik ongida, bir kunimga yarar degan ongida kelmaydi pul. Sevgi ongida keladi. Shu pul energiyasi ham Xursandchiligida keladi. o'sadi. Ha, shuning uchun eski reshotkalarga, eski ong reshotkalariga, eski piramidalarga oid pullar chiqib ketadi. Shuning uchun yaqinda bizada bo'ldi uchrashuv jannat ongidagilar bilan, anaqa bilan bo'ldi. Evolyutsiya kursimiz bilan bo'ldi-da. И o'sha yerda moddiy dunyo bilan ko'p ishlashganda ruhan ishlanilmagan, ong bilan ishlanmagan, lekin moddiy dunyo zo'r, uy sotib olishgan, mashina sotib olishgan, hamma kerak emas narsalar sotib olinilgan, lekin ong joyida qolaverganda. Вот, и bu ham yo'l, to'g'ri, bu ham kerak, и man hech bir qarshiligim yo'q, lekin endi shunga baribir qo'shish kerakda ongga. Man bu bilan aytmoqchimanki, что to'g'ri, lekin ongi nurga kirib borishini natijasida o'sha pul, o'sha uy, shu baxt, o'sha farzand, shu er kirib borganda edi shu boylik. Manda brilliant brasletim bor, endi hech kimdan kamim yo'q ongdaki. Ya'ni yaxshimi braslet? Baxt tezdan sachrab turibsizda, nur rizqi qayerga berishni bilmay turibsizda va shu nur ongini natijasida nurdamisiz, hamma narsangiz nur. Pulam nurda, boyligingiz ham nurda, taqinchoqlaringiz ham nurda. O'shanda kirib kelganim. Понимаете? Уже boshqa narsa-ku. A bu yoqda siz boshqalar bilan solishtiruv uchun olingan narsangiz bor. Juda ham katta farqi Da, bor. farq juda katta. Shuning uchun man ozgina qarshiligim bor-da bu narsalarga. Savollarimizni davom ettiramiz. Keyingi savol hammani qiziqtirgan savol deb o'ylayman. Insonni karmasi uni qanchalik rivojlanishiga, jamiyatni rivojlanishiga, pulda rivojlanishiga qanchalik ta'sir ko'rsatadi va mana shu karma jarayonlarini qanaqa qilib to'g'ri, ongli tarzda yakunlash mumkin? Вообще karma ongi bu inson ongida. Ya'ni inson ongida sen karma qonunlari asosida yashaysan. Karma ya'ni taqdir, predназначен degani, ya'ni уже yozib qo'yilgan, уже bu yo'ldan o'ta olmaysan, o'tishing shart bo'lgan yo'l deganida karma. Ya'ni yarata olmaysan. To'rtinchi chakradan yurakka chiqqandan boshlab уже inson yaratuvchi ongiga kirib boradi. Xohlagan vaziyatda yarata oladi, o'zgartira oladi karmani. Vibratsiyasini chastotasi yetadi, kuchi yetadi. Ya'ni inson ongida sen xohlagan narsani yarata olmaysan, kuching yetmaydi, bo'ysunib qo'yasan. Taqdir ekan deb qo'yasan, xo'p deb qo'yasan, bir nima deb qo'yasan. Karmani o'zgartirish uchun, ya'ni karmani bitta ssenariy deb olsak, u ssenariyni o'zgartirish uchun sen xohishing asosida ixtiyoriy ssenariy yaratib o'tib keta olasan. Karma ongi mazmuni shundaki, bizani hayotga kelganimizda bu hayotimiz karmasi bor, har bir on karmasi bor.
daqiqa karması, kun karması var. Biz har onda karma yaratıp taşışımız mümkün. Mesela sen oturup sende iki derde fikrin kimdir? Tanqidda misol uchun. Avtomatikki sen tanqid qilishing shart. İnsonlarga deb bo'lsin. Doğru mu? İnsonlarga ssenariysiga oid bu tanqid. Rayna. Bo'lsa har onda karma yaratib o'tirursa. Shuning uchun o'ylasam, ro'za o'tiribman, hech narsa qilmayapman, shunaqa charchab ketdim. Karmani og'irligi bosadi. Karma kurash ongi. Karma kul ongi. Karma inson ongi. O karma taqdir ekan, mana shundoq bo'ldi deganda yoki bu karma, man hech narsa qilolmadim. Shunaqa karmalar bor, shunaqa vaziyatlar bor, qilolmaysan hech narsa to'g'ri. No bo'lishi shart bo'lgan, unda ham agar dars olib pul qilib o'tsang, boshqa qaytarilmaydi. Lekin karma hamma tomonlama, hamma vaziyatga ta'sir qiladi. Agar inson ongida, qiyinchilik ongida yashalinilsa, kurash ongida yashalinilsa, ixtiyoriy vazifa faqat pulga emas, hamma vaziyatga ta'sir qiladi. Ya'ni bu savolga qanday qilib kengroq yoki torroq javob berishni bilmayapman. Ya'ni kurslarimizda gapirilganda, masalan, pul kursida hamma joyda gapirilgan. Shuning uchun hozir konkretno nima deyishimni bilmayapman. Ya'ni aniq nima deyishimni bilmayapman-da. Lekin yaratuvchanlik energiyasi qancha keng rivojlanilsa, qancha chuqur va qancha yuqori chastotalarga ko'tarilinsa, karma degan tushuncha tark etilib borilaveradi. Asl inson, birinchi reshotka ongidagi inson, eng birinchi gen insoni, eng birinchi yaratuvchanlik geni insoni. O'sha aktiv bo'lgan bo'lsa, insonda nur ongiga o'tib borgan bo'lsa, to'qson foiz vaziyatda ixtiyoriy vaziyatni o'zgartira olasan. Ixtiyoriy yo'lda, ixtiyoriy yo'nalishda, ixtiyoriy ko'rinishda. Vaziyat faqat senga bog'liq bo'lib qoladi. Umuman atrof muhitga bog'liq bo'lmaydi. Yaratuvchanlik energiyasi 4-chi chakradan boshlab yaxshi rivojlanadi. 4-chi chakradan, ya'ni 4-chi o'lchamga o'tdingmi, o'sha sevgi o'lchami, o'sha shartsizlik o'lchami, shu yerdan boshlanadi hammasi. Bu bosh 3 o'lchamdagi ongda shart emas sanga juda sevgi bo'lishi, ya'ni insofing bo'lsa, dobroy odam bo'lsang, Rahim qilsin. rahmdil bo'lsang, o'shalar yetadi. Keyingi savolim shundan iborat. Mana biz asosan uyg'onish yo'lida bo'lganimizda uyg'onish yo'li ko'proq og'riq orqali bo'ladi. Og'riq, ko'z yosh orqali. Alam orqali, Alam. g'azab orqali, nafrat orqali. Ayt bularni ham canım man. Kesmeyle Hammasi. faqat bunu. Judayam insonga og'riqli bo'ladi har taraflama, xuddiki bir 10 yil oldingi qilgan kimdirlar yomonliklari mana insonga aytadigan bo'lsa, o'shalar ham даже esimizga tushib ketib, o'shalarni o'ylashni boshlaymiz. Mana shu holatdan siz o'zingiz qanaqa qilib o'tgansiz? Mana shu jarayonlarda baribir bizani yonimizda eng yaqinlarimiz bo'ladi, oilamiz, ota-onamiz, turmush o'rtog'imiz. Ularga ko'proq mana shu og'riqqa o'zimizda nima chiqarayotgan bo'lsak, ularga ham shuni berishni boshlaymiz. Mana shu jarayonlardan qanaqa qilib ongli ravishda iloji boricha kirmasdan qanaqa qilib o'tib ketish kerak? Вообще inson ongi mana shu biz inson ongi yaratuvchi ongi 4-chi o'lchamdan boshlab shakllanadi dedimi? Demek 3 o'lcham bu inson ongi. Sen aytgan hozir narsalar qara boyagiga javob keldi. Hozirgi o'sha alam, g'azab, og'riq, da? Yana nima deding? Nafrat, Nafrat, yosh, ko'z yoshlar hammasi. o'ch O'ch olish. olish mana mana shu hammasi 3 o'lcham xarakteristikalar. Boya xarakteristikalar haqida gapirdik-ku, kim aytib esim kelmayapti dedim. Mana 3 o'lcham xarakteristikalar. Ular junbushga kelishi, larzaga kelishi, ya'ni obostreniya holati, qattiq ko'tarilishi shart. Tark etilayotgan paytda o'lchanma o'lcham tark etib borasan.
Aslında ula ozi yok. Faraz kıyın. Sen şaka kışlağa bağırdığında o kışlağ hala internet bağırlığını bilmedi. Yani o kışlağ şuna ölçemde yaşaydı ki o kışlağa haberi yok internet bağırlığını. Şuna deyelim. Ola da televizyonu yok, svet yok. Yani yeti bağırmayan bir cüda çiğ yeti kışlağ. Kabile sıfat yaşaydı. Lekin Özbekistan'da da kabile sıfat yaşaydı. İnternet yok deb o'ylashi bu haqiqat yoki sarobmi? Sarı. Sarob. Lekin internet bor. Nima ular bilishmaydi? Ularni o'lchamida yo'q. Umuman xabar ham yo'qda. Bilishmaydi u. Internet desa nima u deydi. Og'riq, mana shu biz aytgan xarakteristikalar, alam, nafrat, g'azab, bular hammasi uch o'lchamda yashayotgan ssenariylar, inson ongi ssenariylari, lekin bular sarobli ssenariylar. Tark etishi bilan ular yo'q. Boshqa markazlarga ongin o'tib aktivizatsiya bo'lishi bilan ular yakunlanadi. E bo'ldi, u sarobli yakunlanadi. O'tayotgan paytingda sen unga qattiq ishonasan, u og'riqli shu darajada biram nafas oldirmay qo'yadi, to'g'rimi? Qo'ling oyog'ing ishlamay To'g'ri qoladi, o'lging kelib ketadi, yashaging kelmay ketadi, hamma dushmandek ko'rinib ketadi. O'sha paytda o'tkazguvchi bo'lishi kerakda yoningda. Aytib turardik-ku darsda kirmanglar, ahamiyat bermay turinglar, o'tib olinglar, sarobligini eslatib turinglar, unaqa bo'lsa mana bundoq qilib turinglar, shundoq o'tiladi. Lekin og'riq o'lchamida yashavasammi? Men ahamiyat bermayman, yo'q man qaramayman, yo'q man eshitmayman de. Baribir yig'iladi. 18 yoshda o'zingizga so'z bergandirsizlar. Man kattaligiga o'xshab unaqa alamlarga kirmayman. Man o'zimga unaqa man yengil yashayman. Problemalar asosida yashayman. Ham shunaqa so'z bergan o'zimga. Farzandlarim urmayman, unaqa Urmayman farzandlarim. tarbiyalamayman. Ha, man baqirmayman ham. Man erim bilan mundoq yuraman. Ko'rsatib qo'yaman. Man qaynonamga mundoq gapirmayman. Man mundoq gapiraman deb rosa so'z bergandirsizlar o'zingizga. Nega endi qilolmayapsizlar? Chunki insonsan. Qaysi ssenariy bitta? Qaysi oyingda bo'lsang, o'sha oyingda bajarasan. Savol. Hozir juda ko'p man hozir O'zbekistonga kelganimda bir ikkita videolar ko'rdimda. Bu yoqda man Turkiyada yashayapman-ku. Man hozir asosiy joyimda, постоянный joyim, doimiy yashash joyim. Bu yoqqa kelganda telefon ko'proq bu yog'i videolarni ko'rsatadi, yoqda Turkiyanikini ko'proq ko'rsatadi. Chiqdi-da. Ko'p shou biznesimizdagi san'atkorlarga savol berishar-ki, nega hit yo'q? Nega hozir shou biznesda hit yo'q-da? Man bizani shou biznes haqida gapirmayman-da, umumiy gapiraman. Хорошо? Ya'ni dunyo bo'yicha. Yo'q hit bo'ladi. Hit bor, hit yo'q degan o'z tushuncha yo'q. İcat qaytdan kevatdi degan tushuncha bor. Agar icat sevgidan kesa, u doimiy hit. İcat aqldan kesa, aqlli hisob-kitobi natijasida ishlab chiqarilgan produkt nima degan o'zbek tilida? Mahsulot. Prosta mahsulot. Xohlasang ol, xohlamasang olma. Lekin sevgidan bo'lgan narsani xohlasang ol, xohlamasang olma deya olasanmi? Deya olmaysan. U chaqnab turadi. Qachon ijodkor sevgida ijod qila olmaydi? Boyagi mavzuga qaytamiz. İnsonga yaşagan. Muammolarga to'lib ketganda. Og'riqlarga to'lib ketganda. Alamlarga to'lib ketganda. Nafratlarga to'lib ketganda. Vaziyatlarni qo'yib yubora olmay, muammolarni yecha olmay charchab ketganda
ijod qaysi filtrdan o'tadi? Boy hozir sanab o'tgan filtrdan ijod o'tadi. Deyarli o'tolmaydi ijod. Ijod blokirovatsa qiladi, bloklanishi boshlaydi. Ijodga erkin prostranство kerakda, erkin maydon kerak. Chiqara olgan bo'lish kerak ichidan. Shu o'shanga juda bog'liq. Shuning uchun ko'pincha juda katta yulduzlar dunyo bo'yicha, ya'ni bizani yer sayyoramizda-da dunyo bo'yicha mana shu qaysidir momentgacha chiqara oladida ijodini juda yuqori darajada, juda yuqori sevgi darajasida. Keyin qaysidir paytda уже ko'payib ketadi, farzandi o'ladi yo bir nima bo'ladi. Yoki ham farzandi ham oilasi bir kunda avariyaga uchrab, endi ko'p hozir man realniy vaziyatni aytamanda. Aktyorlar, aktrisalarga tegishli dunyo miqyosida. И shundan keyin bo'ldi, ijod chiqmaydi. Ijod chunki blokdada chiqmoqchi, nimadir bermoqchida boyagi og'riq yopib tashlaydi. O'tolmaydi o'sha yerdan, chiqib borolmaydi energiya. Faraz qilgin. Og'riq bermaydi. Ha. Понимаешь, да? Вот. Shunaqa paytda bo'la olmaydi. Mana yuragiga hech nima sig'mayotgan payt bo'ladi. Qo'rquv ham asosiy platforma uch o'lchamlik insonni. Qo'rquv ham bermaydi. Любой qo'rquv. Farqi yo'q. Налоговыйдан қорқасам, президенттен қорқасаммы да? Қайсы давлет яшашыннан қатты назар. Тұрмыш ортағыңдан қорқасам, фарзандыны олымыдан қорқасам, оның саулығыдан қорқасам, оның мұны фарқы yok. Уян бермейді ижат қылышкен. И ижат қорқудан шығады. Шындақ энергия қорқудан пресланып, пресланып, пресланып шығады. Шынша мақсулат болып шығады. Да. Поэтому инсон ангида, шуның үшін көп елдозла, дүния бойы чейтмам ман. Ишши башлашкенда хали яш болады, хали үнче толмаген ичі, толып кетмаген, хали күші етады, хали нұр анги бар, қайсыдыр этапта, хали севгі бар, хали севген адамы бар, егіті бар, кімлардыр бар, хали үміді көатты да. O'sha energiyada katta katta mahsulotlarni chiqarib oladida, katta katta narsa berib oladi. Dalshi undan keyin уже uyg'onish orqali davom etolganlar davom etolyapti. Kimdir uyg'onish orqali, kimdir doimiy psixologga borish orqali, kimdir doimiy o'zi bilan ishlash orqali, kimdir butunlay ezoterikaga kirib ketgan yulduzlar ham ko'p. Faqat shundoq davom ettira olganlar ko'p. Butunlay ezoterikaga kirib olib, shundoq davom etdi. Masalan, Sati Kazanova. O'zini ezoterikada topdi. Bilasizlar Sati Kazanovani? Я раньше Или алда eshitardim. Короче, может быть, фамилиясы натура это нет, неправильно. Да, вот. Вот, то есть выброс шарт. Ичиндан чыгарып, кейин киргизе аласың. Чыгармай киргизе алмайсың. Лекин матричная культура, яғни матричный мәдениет айтады чыгарма, ғазабыңды көрсәтмә. To'g'ri bo'l. Sachratma jahlini hech kimga. Bu nima? Nima tarbiyasizlik? Ichinda o'lib chirib ketibsan. Ne ko'rsatasan? Nega jahl qilasan? Ichimda bor, shunga qilaman. O'tiribdi, shunga qilaman. Uni manqatgadir chiqarishim kerak. Lekin shartlilik bordi. Shartlilik senga yetadi, jami butun dunyo shartliligi, planetarniy shartlilik, da? Ko'rsatma dedi. Sen yordam so'rayapsan mendan. Qandoq so'rayapsan yordam? Qandoq chiqsa shundoq so'rayapsan. Baqiryapsan. Men yomon ahvoldaman, ya'ni u so'zlar bilan baqirmayapsan, lekin. Prosta baqiryapsan. Ol mashinani bu yoqdan debsan menga. Bu уже nima degan? Menga yordam kerak degan. Men yomon ahvoldaman degan. Hozir mashinani bosib bo'lsa ham o'tib ketaman deysan. O'zi nima degan? Chegarada turaman. Menga hozir yordam kerak degan, lekin men u paytda agar shartli bo'lsam, oddiy inson ongida bo'lsam, da karma ongida bo'lsam, men nima deyman? Haqqing yo'q men bilan gaplashishga deyman. Gaplasha olmaysan men bilan qadim.
Haq talashamasam bilan. Kimligini ko'rsatishga harakat qilaman. Joyini bildirishga harakat qilaman. Понимаешь, iki kurash. Biz aslida boshqa tilda bir-birimizdan yordam so'rayotgan bo'lamiz. Boshqa so'zlar bilan. Munosabatda ham xuddi shunaqa. Uydagilarimiz bilan, da, hamma bilan munosabatda ham xuddi shunaqa. Odamlar, вообще inson ongi, da, man uchun va asl bilimlarda inson ongi bu ko'rlik ongi deyiladi. Iman 100% qo'shilaman. Masalan, mana shu 23 yoshimda endi ajrashgandimda, shu paytda ajrashganimdan keyin, turmush o'rtog'imdan ajrashganimdan keyin shunaqa depressiya boshlanganda menda. Xuddi chuanu matritsa shunaqa-ku. Xuddi ering yo'q bo'lsa hayoting yo'q dekda. Ya'ni xuddi faqat er bilan baxtli bo'lsa, hay ajrashdim, endi depressiya. Ssenariy bo'yicha nima ajrimdan keyin? Tushkunlik. Tushkunlik, yolg'izlik. Yolg'izlik, tushkunlik toki chiqib ketguningcha kirmasang ham bo'ladi o'zi. To'g'rimi? Iman. O'sha tushkunlik boshlandi, og'irda ahvol endi. G'alati holatim 23 yoshdan birinchi marta his qilaman bunaqa hislarni. Da xolam uyiga bordik-da, xolam yangimda qaraganda. Ne unaqasan san? Muncha behafsala bo'lib ketyapsan san. То есть shundoq aytgan anaqa g'ashiga tegandik-da, xuddi ya'ni mani holatim, mani ya'ni kulibke baxtli bo'l, kulmasdan kirma. Sen baxtli bo'lishing kerak. Behafsala bo'lish mumkin emas. Ko'rasam shartlik. Aman balki o'shanda yordam so'rayotgandirman. Ya'ni bu mani holimga ham menga ham tegishli emas. Bu bizani yashayotgan ssenariy haqida gap ketyapti hozir. Tushunasizmi? Вот ya'ni doimiy qanaqadir maskalar, niqoblarni almashtirib rol o'ynab turish kerak inson ongida. Shuni aytmoqchi edim. И bular hammasi yig'ilib, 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 qayerdadir chiqishi kerak. Shuning uchun o'zini ustida ishlash, o'zini ustida emas, ongida ishlash juda muhim. Bundan faqat foyda bor, agar to'g'ri yo'lda ketilinsa. Zarar yo'q. Mana bugungi kunda hozir O'zbekistonda ham ancha rivojlandi ezoterikada. Aynan qanchalik rivojlandi, qanchalik to'g'ri rivojlandi yoki to'g'ri rivojlanmadi, men bilmayman. Chunki men hech kimning treninglarini, kurslarini, retritlarini kuzatmayman. Kuzatmasligim ma ne tolka bir oda boshqa joyda ham kuzatmayman, ya'ni boshqa davlatdagilarni ham kuzatmayman. Kamdan kam odamga kuzatilinadi man tomonidan. Вот, lekin endi odamlarni ustida ishlab qancha o'ziga yordam bera olayotgani, odamlarni o'ziga qancha o'zgartirish kirgiza olgani hech kim oldin depressiyaga kirsak qandoq chiqishi bilmasdik. Hamalay sizdan depressiya bo'lsa, masalan sizni yoshingizda, man onamni yoshida nima qilib chiqishni bilishmasdi ayollar. To'yga borib ko'rilardi, bozorga borib ko'rilardi, qarindoshlarnikiga borib ko'rilardi, to'g'rimi? Bir nima qilib chalg'itib ko'rilardi, bo'ldi, u to'y ham bo'lsa borilardi. Hozir hech kim o'tirmayapti, oylab depressiyada. Уже сразу manda что-то depressiya bo'lyapti, и сразу boriladi. Уже очень хорошо. Да? Butun dunyoda shunaqa bo'lyapti hozir. Intervyumizni davom ettiramiz. Keyingi savolim hozirgi vaqtda juda ham shov-shuv bo'lgan, juda ham internet tarmoqlarida ham juda ham ko'p muhokama qilinmoqda. Aynan psixologlarni ish faoliyati, ular berayotgan bilimlari juda ham katta tanqid ostiga olingan. Psixologlar insonlar hayotini buzmoqda, ayollarni yo'ldan ozdirmoqda, ajrim, pulsizlik va shunaqa holatlarga olib kelmoqda deb. Juda ham ko'p insonlar bu haqida gapirib chiqishdi. Aynan siz mana shu mavzuda nima deya olasiz? Albatta, men bu fikrlarga qo'shila olmayman. Ilojisi yo'q. Bu yuqorida ko'plariga javob berib bo'ldim, to'g'rimi? Bu savollar. Qo'shila olmayman. Men nima deb bilaman? Agar meni kasbimga o'xshash kasb egasi o'zini kasbini yaxshi bilsa, gapirayotgan gaplari asosida o'zi ham yashasa,
hayotini o'zi ham shu asosda yo'naltirgan bo'lsa, shu asosda ya'ni gapirgan gapi qonunlarida yashasa o'zi ham qonunlarida emas, o'sha gapirgan gapi asosida o'zi ham nafas olsa, har bir nafasida bo'lsa-da shu, hech kimni yo'ldan ozdirolmaydi, yo'ldan urolmaydi, yo'ldan ya'ni noto'g'ri tomonga qarata olmaydi. 2017 yili retrit qilganimizda man aytgandim. Retrit qilganimizda man aytgandim. 2024 yilga kelib umuman yoshlar oila qurgisi kelmay qoladi, ya'ni yerda. Da O'zbekistonda mı? Biz kelinglar уже endi planeta haqida gapiraylikda. To'g'rimi? Biz sayyoramizda yashaymiz-ku. To'g'rimi? Sababi oila qurishga shoshmaydi hech kim. Faqat ongi tayyor bo'lganda qurishga harakat qiladi. O'sha ahamiyat bersanglar, shu o'zimizda ham va mana shu vaqtli uylanib, vaqtli turmushga chiqib oila quradigan davlatlar bor-ku, millatlar bor. Ularda ham уже hozir 30 ga to'lib hali turmushga chiqmagan qizlar, yigitlar ko'payibdi. Ahamiyat berdinglarmi? Da, spokojno ko'payibdi. Da. Вот, bu nimani anglatadi? Bu уже anglatadi shuni, что ya'ni ong tayyor bo'lganda qilish ehtimoli bor. Biz ong tayyor bo'lsa bo'lmasa turmushga chiqib ketaverganmiz. Keyin ajralsak, ajralolsak ajrashganmiz. Ajrasholmasak chidab yashaganmiz. Chidab yashaganda biz bilasizlar nima qilamiz? O'zimizga qarshi ketamiz. Sog'lig'i yomonlashadi, to'g'rimi? Na sport bilan shug'ullanamiz, na chiroyimizga qarolamiz, na bir manfaat ber, ya'ni bir bizdan foyda bo'lmay qoladi. Na davlatga, na yerga. Yo garantiya berasizlarmi borligi, bera Yok. olishligi? O'zinglar bilasizlar. Amal taqal qilib yashab yuramiz, to'g'rimi? E, unaqa ayol faqat bolalarini urushgan, urgan, savalagan. Hozir bitta kimni ayblashni bilmay qolasiz. Aybdorlik o'zi yo'q. Ma'lum bir oilalar ajrim bo'lishi mumkin, faqat agar sevgi asosida qurilmagan bo'lsa. Oila boshidan xatolik bo'lgan bo'lsa. Boshidan ikkalasini qo'yni bo'lmagan bo'lsa. Yoki ikkalasi ham chidab yashayotgan bo'lsa, ikkala taraf. Farzandlar uchun yashashayotgan bo'lsa, shunda bo'lishi mumkin ajrim. Lekin bizda aksariyat oilalarimiz, masalan, hamali siz 2015 yildan beri kelasiz. Bizan har bir darsimizda borsiz, o'tkazmagansiz deyarli. O'tkazvermagansiz demoqchiman. Aksariyat oilalar mustahkam bo'lib ketgan. U tomonini aytmaydi ko'plar. Baxtli bo'lib ketgan yanada. Yana baxtichi baxtimmi boshqa narsada deb yurar ekanmiz. Asl baxtni endi ko'rdik. Xuddi erim biror bir narsa sovg'a qilsa yoki man biror yaxshi ovqat qilsam shu baxt bo'lib qolgan ekan. Baxt prosta borligimizda, prosta man ularda, ular manda borligida ekan. Juda ko'p oilalar mustahkam bo'lib ketgan. Shuning uchun bundan buyog'iga, agar hozir o'sha yoshlar shunaqa bo'lsa, hozirgi mana bu 17-18 yoshlar bor-ku va endi o'sib kelayotgan, yetilayotgan hali 15 yoshlik. Ular umuman shoshmasligi mumkin. Masalan, ko'p davlatlarda уже shunaqa narsa bor. Ya'ni men buni ilgari ham surmayapman. Bor narsani aytaman. Borini aytaman. Fakt. Shunaqa narsa bor. Masalan, 45-47 yashar erkak. Farzandingiz yo'q, bo'lsa men hali uylanmaganman deyishadi. Ayollarni ham aytaman. Desa, men hali tayyormasman farzandga, oilaga deyishadi. 45-47 yashar. Men uni to'g'ri qilyapti demayapman. Noto'g'ri qilyapti ham demayapman. Unaqa savol qo'ymayapman. Fakt. Qachon tayyor bo'lsa shunda demak. Shuning uchun men bu oilalar ajrimi haqida gap ketayotganda men savol bergim keladi-da, u oila ichida nima bo'layotganini siz bilasizmi? Ular qandoq yashashayotganidan xabaringiz bormi? Ular qandoq yashashayotgan ekan?
ishida bir-birini ko'rishga ko'zi yo'q bo'libmi? Yoki просто ajralib qayerga ham borardim debmi? Nima uchun yashashmayapti-da? Kim ajrim taraf bo'ladi? Masalan, men ota-onam ajrim tarafi bo'lolmayman hech qachon. Avtomatik ravishda men o'zim ajrim tarafim bo'lolmayman, to'g'rimi? Qo'llab-quvvatla olmayman. Kim ajrimni qo'llab-quvvatlaydi? Mana ota-onamga rahmat aytgan, shuncha qiyinchilikdan o'tgansizlar, shuncha katta vaziyatda bo'lgan ajrimga kelib qolgan. Rahmat ajrashib ketmaganingizga deb aytgan. Mana ular rosa qattiq yoqtirishganda bir-birini. Sevgi asosida, shunaqa qattiq his asosida turmush qurilgan. Ko'p oilalar ilinib turadi dunyoda. Hisob-kitobli oilalar. To'g'rimi? Har xil iqrorliligiga qarab turmushga chiqilgan bo'lsa. Shuning uchun men ya'ni psixologiyan dastidan dunyo bo'yicha shunaqa bo'lib ketdi degan narsaga qo'shilmayman, конечно. Ekologik ishlamagan master bo'lgan bo'lishi mumkin. Chalkashtirib qo'ygan bo'lishi mumkin. Lekin u xirurglarda ham bor-ku. Tish doktorida ham bor-ku. To'g'rimi? Qancha tish doktorida virus olib qo'ygansizlar? U kirmaydimi hisobga? Qancha manikyurga borib kasallanib qolgan odamlar, virus kirib qolgan, spidan bo'lib qolgan. U kirmaydimi? Pastor. Beringlar yana misol. Qancha xirurglar nimalardandir odamlar o'lib ketadi. Bizaga endi qo'ldan kelgancha qildik deyishlari mumkin, lekin xirurg o'zi anglab turishi mumkin ichida. Man shuni qilmadim man. O'zim mundoq qilishim kerak edi, mundoq kesib yubordim. Deb turgandir ichida. U kirmaydimi hisobga? No ekologik xatti harakatlar natijasida. U hamma kasbda bor. Insonmiz chunki natijada. Stalin. Yoki prosta sochingizni bo'yab, nechta odam mana qo'lim bilan ko'rsatib bera oladigan odamlarim bor-da. Soch bo'yatishga borib, sochini shu darajada kuydirganki, 2 santimetr 2 santimetr soch qolgan. Eshitganmi, ko'rganmisizlar hech? Mana ko'rgan, qo'lim bilan ko'rsata olaman-da u odamlarni. Chunki keyin naращиваниеga borib, sochlarini yana o'stirib, endi o'sguncha-da u nima bo'ladi-da? U kirmaydimi? Prosta bizaniki insonni vaziyatlari bilan bog'liqli joyi borda. Biz masalan seans o'tkazamiz-ku. Men o'zim seanslarimga javob beraman. Seans kurslarimga. Undan keyin borib uyda qanaqa talqin bo'layotganiga biz javob bera olmaymiz. Lekin mandan ekologichni yetib borganiga men javob beraman. Da? No, yo'da uyda qanaqa talqinda ketyapti bu axborotlar? Bu qilingan ishlar. Chunki to'yib ketgan ayol kelishi mumkin-da. Masalan, 10 yildan beri qo'l ko'targan turmush o'rtog'i. 10 yil. Bitta seansga keldi. Biz seansda tozaladik, ishladik. Seansda u ayol albatta anglaydi qanchalik to'yib ketganini. O'ziga krest qo'yib qo'yganini. Ya'ni bo'ldi, san tugading degan narsani anglab qoladi. Albatta u uyiga borganda chiqmagan tili chiqadi eriga nisbatan. Unga biz javob bera olmaymiz. Любой nima gap bor-ku, ana qurbaqani ham hadeb bosaversang vaqt deydi deb, ya'ni qurbaqa bo'lmasam. Lekin u ham chiqaradi ovoz deb degan ma'noda-da. Endi bu ya'ni u to'yib ketganini tushungandan keyin, конечно, borib baqiradi. Men nima uchun yashayapman? Meni ota-onam nima uchun? Siz urushingiz uchun yaratgan divarishi mumkin, to'g'ri. O'sha paytda bizga o'sha shunaqa gap keladi. Shu psixologlarning dastidan shunaqa bo'ldi degan. Men o'sha psixolog emasman davno. Lekin men psixolog emasman deb bu gap menga tegishli emas demoqchi emasman, bu bilan.
tegishlidir. U mani nazarimga bog'liq, mani ichimdagi bo'layotgan jarayonlarga bog'liq. Va o'sha paytda ikkita uchta konflikt bo'lib, toki to'g'irlanmaguncha sizni adiz bilan onangiz bugungi kunda masalan 50 yoshdadir ota onangiz. Da? 60 yoshdadir, 70 yoshdadir, to'g'rimi? Bugungi kungi yoshga yetib kelguncha ota onangiz necha marta urushishgan? Judayam ko'p. Sanalmaysizlar. Kim aybdor bugun? Psixologlarmi? Yoki tish doktorimi? Yoki non sotuvchisimi? Kiyim sotuvchisimi? Kim bo'lgan aybdor unda? Bu oddiy jarayon. Oddiy o'tish jarayoni. Aynan shu paytda shu gap chiqib ketadi. Dastlab payt internet bo'lmaganda. Tez chiqadi-da hozir gap. Tez tarqaladi. Va tarqalganda kimgadir tegib borib, kimdir kasb orqali yoki kimgadir taalluqli bo'lib qoladi. Shuning uchun man bu vaziyatga shundoq deb aytgan bo'lardimki, oddiy jarayon, o'tish jarayoni, urush janjal hammasi bo'ladi. Как раз o'tib, urush janjal orqali to'g'irlanib, biz bilmaymiz, biz borib so'ramaymiz u oiladan. E sizdanmi 3 oy oldin yoki 1 yil oldin sizlar oilangizlar haqida gap chiqdi. Shu o'sha urush janjaldan keyin nima bo'ldi? Nimaga keldinglar demaymiz. Aslida ko'p narsaga kelishgan bo'ladi. Oydinlik kirgan bo'ladi. Mana shu javobim mana. Rahmat, juda ham men o'ylaymanki to'liq har taraflama javob berdingiz. Hech savollar ham qolmadi o'sha bu mavzu bo'yicha. Keyingi savolim shundan iborat bo'ladi. Mana kelgusi kelajakda, mana yaqin kelajakda qanaqa rejalar qo'yapsiz, aynan kurslar bo'yicha, retritlar bo'yicha, ya'ni qaysi mavzularda kurslar o'tish niyatingiz bor? Hozir bizda yangi 12 ta proyekt tayyor. Ancha oydan beri katta katta proyektlar ishga tushira olmadik biz. Chunki men oxirgi 4 yil intensiv ravishda o'sha ongi eng yuqori ong stansiyalariga, nur stansiyalariga o'tish bilan juda band edim. Kuchim yo'q edi ishlashga, kuchim yo'q edi dars berishga, kuchim yetgancha berib turdim. Man ataylab sustlashtirdim da buni chunki mani kuchim yetmay qoldi. Asosiysi mani ongim, mani holatim chunki. Man qaysi holatda bo'lsam shuni bera olaman. Ya'ni nazariyani berib turib, man vaqtim yetmayapti, sizlar bajarib turaveringlar, man vaqtim yetganda qilaman deyilmaydi. O'tkazguvchi faqat o'sha o'zi orqali qila oladi. Shuning uchun endi mana hozir sekin-sekin proyektlanishga tushishga kuch bor, xohisham bor. 12 ta yangi proyekt tayyorlaganmiz. Kuzatib turishsin, bizani kuzatuvchilar. Hammasi kuchli. Eng katta shov-shuvli proyektlardan bu Qalbga yo'l 2. Ikkinchi qismi. Ya'ni Qalbga yo'l bizda faqat Qalbga yo'l bo'lganda, har yil o'tilavergan, lekin Qalbga yo'lni bitta programmada o'tganmiz. Endi bu Qalbga yo'l 2. Shartsiz sevgi 2. Правильно же, да? To'g'ri aytaman. Qolganlar sir. Bu eng shov-shuvlilardan. Juda ham qiziqtirdingiz. Da. Bularga yillab tayyorlanilgan kurslar. Yaqinda bitta joyda intervyu berdimda. O'sha yerda boshlovchi so'radida, siz 50 yil oldinga bergansiz, da, bilim. 50 yil oldinga 50 yillik gaplarni gapirib qo'ygansiz. Shuncha bilimizda, shuncha yillik treninglaringizda. Mana shu yillab tayyorlaniladi, lekin u trening keyin yana yillab ishlaydi. Da, o'sha treninglar paytida hozirgi kurslarimiz ham xuddi shunaqa. Shuning uchun vaqt va masofadan tashqari berilgani uchun, boshqa o'lchamlarda berilgani uchun, ya'ni man shu o'lchamda berganmanki darsi, man bergan o'lchamda vaqt mavjud emas bo'lgan, masofa mavjud emas bo'lgan. Bo'yinida.
Şunun için ders olatken de avtomatikçe oşa ölçem geçişip, oşa real paytta, man rastan gapırvatken paytın geçişip olup işte. Avtomatikçe. Şunun için her bir kursumuz hazır maşı dayarlavatkenlerim şundan ibaret. Yakında başlayalımız. Menimcha hamma uchun qiziq bo'ladi. Qolgan proyektlar ham, chunki bizga juda ham ko'p savollar keladi. Qachon yangi proyekt? Qachon yangi kurs? 12'de tayyor hammasi. Oila Birinchi ishga mavzusida, tushiramiz. munosabatlar mavzusida siz Albatta. so'rashadi. No, oila munosabatlar mavzusi da sal boshqacha shaklda o'tadi. No, hammasi tayyor. Ya'ni tayyor yozilgan, chizilgan, qabul qilinilgan. Faqat ishga tushirsak bo'ldi. Hozir bir ikkita savollarimiz bor. O'shalarni amalga oshirsak, hozir mani o'zim shaxsiy savollarim bor. Shularni amalga oshirsak boshlaymiz. Rahmat senga intervyu uchun. Canımman. Sizga ham kattakon rahmat. Man o'zim siz bilan birga ishlasam, faoliyat yuritsam ham, man bugungi intervyudan juda ham ko'p narsa oldim. Xuddiki birinchi marta eshitayotgandek bo'ldi. Rostdan Rahmat, his Darig'a. qilib, shunaqangi yig'lagilarim keldi. Nima o'ylaymanki, bizlarni kuzatuvchilarimiz ham xuddi shunaqa his qilishdi. Ular turib qolgan, ular uchun hozirgi vaqtda qiyin bo'lib tuyulayotgan vaziyatlarga javob olishdi. Bu intervyuimizda hammaga uyg'onish yo'lida, o'tish yo'lida katta yordam bo'ladi deb juda ham umid qilamiz. Va Rahmat, Mayradna. Anam katta rahmat etaman. Bu intervyular bilmadim bu intervyumuz qanchalik xizmat qiladi da. Yana odzivlarni kutib qolamiz. Bizga bu juda muhim odzivlar. Intervyular juda katta natija beradi deb o'ylamayman-da. Chunki ko'p vaqt ajratgim kelmaydi. Toki o'tirib konkretni ishlashni boshlamaguncha. Shuning uchun. Lekin baribir odzivlarni kutib qolamizda i qaraymiz keyin yana. O'shanga qarab. Manam katta rahmat aytaman, tashakkurlar bildiraman. Esterchka, Germessa, Hamada, birga bo'lganimiz uchun, birga o'tkazganimiz uchun, shuncha patok energiyani berganimiz uchun bu intervyumizni rus tilida alohida yana yozamiz-da, alohida alohida deb iltimos qilishganlar uchun. Hammani sevaman va sevgi ongiga doim intiling. Sevgi ne qandoq berish kerak ekan, shartsiz sevgi qandoq his qilinar ekan deb rosa shuncha yil o'yladim deb yozibdi-da yaqinda bitta ishtirokchimiz. Mana shu kurslardan keyin faqat shu gen moldisi o'zidan keyin shunaqa holatga keldim, sevgi ichimdan barq urib ketyapti. Man uni qandoq his qilish kerak ekan, ha shartsiz bo'lish kerak ekan degan narsa xayolimga kelmay qoldi. Ichimdan o'zi tug'ilib, o'zi chiqib ketyapti deb aytdi. Shuning uchun man hammani kurslarimizga taklif qilaman. O'sishda, ong platformalarni tark etishda, boshqa ong platformalarni zabt etishda to'xtamayin degan bo'lardim. Chunki bu sizni yoshligingiz, bu sizni sog'lig'ingiz, butunlay to'laqonlik sog'liq. Bu sizni moddiy boyliklaringiz, asl boyliklardan. Bu asl sevgi, bu asl nur ongi, ya'ni sizdan doimiy nur taralib turishi. Va bu asl baxt, ya'ni bolaligingizdagi qurgan quvonch, o'sha baxt, o'sha sevgi. Hammaga shuni tilab qolaman, rahmat.